Quvonchi, saodatmandlar kuyi. Xotirjamlik va farovon hayotni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Pokiza juftni istagan yigit, Allohga bo'lgan ishonching qani? Saodatli kunni istagan banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Qarzdor banda, Allohga bo'lgan ishonching qani? Musibatlarni boshidan ko'tarishligini bandalar, Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Gunohkor bandalar, gunohlarni kechirishiga bo'lgan Allohga bo'lgan ishonchimiz qani? Bizga mana shu ishonch naqadar kerak shu kunlarda. Suv bilan havodan ko'ra zarurroq bo'lgan ishonch. Bizda shu ishonch bormi? Axir Alloh menga duo qilinglar, ijobat qilaman degan, ishonmaymizmi? Allohdan ko'ra rostgo'yroq kim bor? Axir Parvardigorimiz Alloh tanglik, kambag'allikdan keyin yengillik, boylikni ham paydo qilib degan so'zga ishonch qani? Tanglik, mashaqqatdan keyin kenglikni ham, boylikni ham beraman deyapti Alloh. Ishonmaymizmi?